حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. سوال بولانين قلاغة اون قلاغة ازان اجليك وچاب قلاغة اقامة تكبر اجليك سنت ميوم بو سنت ماز sunnat masligiga dalil sunnatligiga dalil yo'q edi. Ya'ni biror sahih hadisda kelmadiki payg'ambar alayhissalom masalan Rasulullohdan farzandlari tug'ilgandi. Ibrohim degan o'g'illari tug'ilgandi. Sahih hadisda keldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytlar: "Uyg'ili allata g'ulamun va samaytuhu Ibrohim." Bu kecha meni bir bolam tug'ildi. Ibrohim deb nomladim dedilar. Lekin o'shanda naql qilinmadiki Rasululloh azon aytdilar degan joyi kelmadi. Sahobalarda ham farzandlari tug'ilarida va sahobalar farzandlarini Rasululloh taoliga ko'tarib olib kelishardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga tahnik qilardilar. Ya'ni xurma chaynab og'ziga solib tanglayini ko'tarardilar. Lekin o'shanda biror yerda hadislari naql qilinmadiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga azon aytardilar masalan degan joyi kelmadi. Shuning uchun aksar ulamolar buni sunnat emas degan. Hattoki ba'zi ulamolar buni Imom Malik bid'at degan. Imom Malik buni bid'at degan. Chunki bu ish hammani ehtiyoji bor ish edi. Sahobalar davrida shu ish naql qilinmadimi sahih yo'l bilan? Bu ish demak Rasululloh davrida bo'lmagan degani, yangi chiqqan ish degani. Yangi chiqqan ishlarda esa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisi kullu muhdasatin bid'a. Har bir yangi chiqqan ishlar bid'at deganlar. Imom Malik shuning uchun buni bid'at degan. To'g'ri hadislar keldi, zaif hadislar, lekin uning hadislari zaif bo'lsa ham buni yaxshi amal deb olib, ba'zi ulamolar ijozat bergan. Shofiy mazhabida ijozat bor, Imom Navoiy rahimahulloh unga ijozat bergan, qilsa bo'ladi degan. Va Imom Ahmad mazhabida ham ba'zi Hanbali ulamolar unga ijozat bergan, buni qilishlik joiz degan. Lekin joiz deyishlik boshqa, sunnat deyilish boshqa. Shuning uchun biz yuqorida aytdik, sunnat deb bo'lmaydi. Joiz, mayli qilsa bo'ladi. Lekin hattoki ba'zi ulamolar bid'at ham degan. Shuning uchun buni sunnat deb bo'lmaydi. Bu qilsa bo'ladigan ish, ulamolarda ixtilof bo'lgandan keyin kimdir bir mazhabda olsa, o'ylangan amal qilsa, uni bid'atchiga chiqarilmaydi. Kimdir tark qilayotgan bo'lsa, u yanada yaxshi deyiladi. Ixtilofdan chiqyapti. Bu ish nima bo'lganda ham vojib emas. Sunnat qilaman deb bid'at qilib qo'ymasligi kerak. Shuning uchun azon aytilmaganligi ham aslida yaxshi bo'ladi. Takror aytdik, Rasululloh zamonida qilinganda bu ish naql qilingan bo'lardi. Lavkana khayran lasabaquna ilay, ya'ni agar bu ish yaxshilik bo'lganda bizdan oldin o'shalar shuni qilgan bo'lardi. Modomiki qilmadimi, naql qilinmadimi, o'sha ishlar o'zi yo'q degani. Faqat endi nima bo'lganda ham inson buni sunnat deyishga shoshilmaydi yoki bid'at deyishga shoshilmaydi. Qilgan odam qilsin, qilmagan odam qilmasin. Dalil yo'q sunnatligiga. Endi ikkinchi masala, yosh bolani, qiz bolani tug'ilganda sochini olinmaydi, nimaga o'g'il bolani sochini oladi debdilar. Bu narsaga dalil yo'q hech qanaqa. Ya'ni u qiz bolaning sochini olinmasligi kerak ekan degan joy yo'q, balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlarida umumiy kelgan. Bir inson bolasi tug'ilsa 7 kunligida sochini olib, haligini sochini og'irligi miqdorichalik sadaqa qilsin deganlar. Ana bunda umumiy kelgan, o'g'il bolani u, qiz bolani u, uning sochini olib, sochini og'irligi miqdoricha kumush sadaqa qilsa bo'laveradi. Qur'on sunnatda soch olish mumkin emas qiz bolani degan dalil yo'q. Alloh alam. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar.